Assalomu alaykum hammaga, qadrli yurtdoshlar. Hashaki makonimiz, qora tovuqlarimiz и xo'rozlar sotuvda. Bundan tashqari yapon tovuqlar ham bor. Yapon tovuq, yapon xo'rozlar bor. Bular videoni oxirida ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida. Egasini nomerini pastki kommentariyaga, videoni tagidagi yozuvga и kommentariyaga yozib tepaga qadab qo'yaman. Bemalol telefon qilib narx-navolarni kelishsalaring bo'laveradi. O'zimizda chiqarayotgan mahsulotlarga narx-navolarni aytamiz, lekin reklamadagi narsalarga narx-navo aytamiz, chunki kelishilgan holatda bo'ladi. Misol siz ulgurji olaman desangiz, arzonroq olishingiz mumkin. Доставка lari alohida hisoblanadi. Mana makonlarimiz, yapon xo'rozlar, yapon makon, yapon xo'rozlar. Hop, qora tovuqlarimiz ham уже tuxum boshlab qoldi. Yaponlarimiz ham уже tuxumga kiritib qoldi. Xudo xohlasa, уже tuxumlarni berishaveradi. Zotlari toza. Yana egalaridan to'liq ma'lumotlarni olishlaring mumkin. Rahmat hammaga.